Bir tirik ot, qo'sha ho'kiz, 600 dollar, bir qizil tuya, 2 million 400 ming pulda. Qashqadaryo Qo'shko'ldan Fazli Cho'xon, Boysin Darbanddan Hamdam polvonni ko'z tubi bilan oldi. Chol muxlis qarsakni qarsillatdi. 1 million 200 ming pulingiz pastda qolgani. Bo'ldi, yoping. Fazli Cho'xon, bu yoqqa keling, Fazli Cho'xon. Bitta to'ydorlarga bitta tilak. Avvalambor, assalomu alaykum. Surxon xalqi, tabriklaymiz to'y bilan. Avvalambor, shu to'y bolalar buyuk kasb bo'lib yetsin. Qachon kelaylik Surxondaryoga, to'y deb keling. Rahmat, Surxondaryo xalqi. Chol muxlisga qarsakdi.